Xitoy minglab odamlarni mana bu qamoqxona lagerlarga majburan joylashtirgan. Hozirda bizga bu lagerlar ichkarisida nimalar ro'y berayotgani ma'lum bo'ldi. Mana bu hujjatda lagerlar xodimlari uchun yo'riqnomalar yozilgan. Qochishga yo'l qo'ymang. Tartib va jazoni kuchaytiring. Iqror va pushaymonlikni rag'batlantiring. This is an actionable piece of evidence. Bu inson haqlari poymol etilishi qayd etilgan, mahkamada taqdim qilish mumkin bo'lgan dalillardir. Oxirgi 3 yilda Xitoy Xinjiangda yuzlab bu kabi lagerlarni qurdi. Ularda kamida 1 millionga yaqin aksari musulmon uyg'urlar ushlab turilibdi. Xitoyning aytishicha, uyg'urlar o'qitilmoqda va bu o'z navbatda terrorizmning oldini olishga xizmat qilmoqda. Lekin hujjatlardan nima uchun Xitoy shu qadar ko'p sondagi insonlarni ushlab turgani anglashiladi. Xitoy tili kurslarini ustuvor qiling. Talabalarni to'liq o'zgarishlarga rag'batlantiring. Hibsdagilar o'z e'tiqodlari, tillari va xulqlarini o'zgartirmaguncha ushlab turiladi. Milliondan ortiq insonni bu kabi sharoitda ushlab turilishi va butun boshli milliy jamoaga qaratilgan bu harakatni ommaviy tarzda miyani yuvish rejasidan boshqa narsa deb aytish qiyin. Xitoyning Londondagi elchisi bizning bu lagerlar haqidagi savolimizga javob berishdan bosh tortdi. O'tgan hafta u Gonkongdagi hodisalar yuzasidan matbuot anjumani uyushtirgan edi. Men sizga Xinjiangdagi jamloqlar haqida shu hafta maktub yo'llagandim. Ular qamoqxona ekanligini bilaman. Nima uchun siz menga bu jamloqlar haqida haqiqatni aytmaysiz? Birinchidan, siz aytayotgan ish jamloqlari mavjud emas. Ular trening va ta'lim markazlari. Jamloqlar terrorizmning oldini olish uchundir. With respect, sir. Lekin janob, siz aytayotgan narsalar men ko'rgan narsalarga umuman to'g'ri kelmaydi. Siz keltirayotgan hujjatlar mutlaqo soxta. Soxta xabarlarga quloq tutmang. Bu hujjatlar soxta emas. Ular insoniyatga qarshi jinoyat dalillaridir. Xitoy 100 minglab insonlarning miyasini yuvish uchun qafasga solmoqda va endilikda biz buni juda yaxshi bilamiz.